Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muzaffer masjidga kirgan bo'lsa, jamoat namozi o'qib bo'lgan bo'lsa, azon eshitmagan bo'lsa, azon qaytib aytadimi? Agar azonnigina savol qiladigan bo'lsalar, bir masjidda azon aytilgandan keyin qaytib ikkinchi marta aytilmaydi. Balki kerak bo'lsa, bitta shaharda azon aytilgandan keyin o'sha azon eshitilgan qolgan hamma joylarda azon aytishlik shart emas. Aksincha fuqaholar bu azonlarni ko'paytirib tashlashlikda ham aslida makruh sanashgan. Har qadamda bittasi azon aytirishligini. Hamma yoqqa yetadigan bitta azon bo'lishligi shu afzal. Sunnatda shunaqa bo'lgan. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida shunaqa bo'lgan. Shu masjiddan azon aytilganda qayergacha eshitilsa azon boshqa joyda aytilgan, lekin shu eshitilgan joylarda aytilmagan. Chunki bu musulmonlarning birligiga sabab bo'ladi. Bitta azon yangrab hamma joydan chaqirilishi. Bu hamma joyga yetganda endi yetmaydigan joy bo'lsa, yetmaydigan joyga alohida azon aytiladi. Musofir odam agar bir masjidga kirganda azonni aytilgan masjid bo'lsa, u yerda aytmaydi. Lekin agar o'zi sahroda yurgan bo'lsa ham, yo'lda yurgan bo'lsa ham, ana u yerda aytadi, azon aytilmagan joy bo'lsa. Sahih hadisda kelgan, Alloh taolo ajablanadiki bir cho'ponga qarab, bir o'zi baqirib azon aytib namoz o'qiyotganligidan deydi.